Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni. Bugun 29 iyun 2024 yil biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Anvarjon do'stimizning xonadonlari kiyamiz. Akalar qo'zlari udorlaridan kiygan, xudo xolasa 22 million 21 dan sotilgan qo'ylar narxini o'ta arzon qilaman dedi. Anvarjon bugun ko'ramiz. Labizga javob berasmigan, xudo xolasa. Bundan chiqqan javob. Nechta keldi o'pshi? 100 dan oshiqroq. 100 dan oshiq, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 10 ta urg'ochi bor. 10 ta urg'ochi bor. Zakaska. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rasizlar. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, qo'llab-quvvatlab gruppalarga podlisa qilib turasizlar. Xudo xolasa chiroyli syomka qilib beramiz. Bu birinchi partiyasi nechtalik bu? 70 dona. Oyi, bo'yi qanaqaga berasiz? 70 plus minus qolishaversin. Bo'ylarini, ha? Oylari 5 oy tepasida. 6 oylik bo'ldi. Mana ular katta ekan ular, ha? Ha, tepasida bo'lmagan. 5 oy plus minus devorlik. Quloqni qarang, garbi narsa ham o'ta go'zal ekan ular, ha? Dahshatlari gapda. Kela mana qo'zlar o'zi bu yil xudo xolasa zo'r katta bo'ldi. Bu yil qo'zlarga qo'ylar chorvalarni yili bo'ldi xudo xolasa. Qanchadan desma, yeb ichgan deb berasa? Yemasa, ichmasa aybi nuqsoni bo'lsa 10 kungacha garantiya. 10 kungacha garantiya. 10 kungacha garantiya. 10 kungacha garantiya deb beriladi. Endi buni, mana narsani qarang, mana. Qonini chiqqanini qarang. Yemasa bunaqa bo'lmaydi. Yemasa bunaqa bo'lmaydi-ku. Og'izdan tiqib bo'lmaydi ulardagidan. Lekin og'izdan tiqqan bittasini ko'rdim, istab bo'lgan bo'lsa. Ko'rdingizmi? Ha? Ko'rdim, og'ziga. Og'izdan tiqib semirtiryapti. Qo'ydi og'ziga tiqyapti. Baylab olibdi, ikki tomondan baylab tortib qo'ygan. Og'ziga yem tiqyapti. Endi bularni uni og'ziga tiqishyapmasdan. O'zi yeydi deding? Ha, o'zi majburlamasa ham yuradi. Qanchadan berasizmi do'stim bularda? Bularda 2 million. Bu nima bitta ichra ajoyib bor ekan. Bu ajoyib bir g'aroyib. Qarasam bir don. Mana shu zo'r ekan-ku, ha? Mana qarang. Buni bitta keldi. Uzunligini qarang. Bunga tavsiya qilamiz. Sraz tavsiya qilamiz. Mana yerda tavsiya qilib ketaman mana. Bu bitta. Yaxshida ekan, ha? Oyoqlarini qarang mana uzunligini. Qo'chqor zo'r ekan, haqiqatan. Telefon qilsa kelishadi. Ha, mana. Bitta nuqsoni yo'q. Dumbalar ham kelish kerak ekan, jonovar. Yar buni o'ziga e'tibor bersin. Optimga qanchadan deysiz buni? Nechtada deysiz? 70 ta. 70 dan qanchadan berasiz? Ha, 70 bitta buni, bittadan tashqari 70 ta. Ha, sariqdan. Bittasini 2 milliondan o'tib beraman. 2 dan pastdan beraman dedingiz-ku, inson 2 dan. Aytibman, 2 dan pastda bitiraman. 19 dan optimga shunday olasiz o'zingiz. Ha, endi o'zingiz keldingiz ana. 1 million 900 dan. Ha, telefonda ham aytdim, 2 millionni pastda qo'yaman. Xudo xolasa obunachilar bir mazza qilsin dedim-ku. Mana qarang, qo'ylar kalla boshlab, birantasini murni oqqani, ko'shqa tayab jonivorlar tikki yurgan joyda ham. Burni oqqani yara parasi yo'q, tavsiya qilaman. Ishqibozlar bo'lsa, telefon qilinglar. 10 ta 10 ta ham ketaveraman optimga, bo'lib bo'lib olsa bunday tanlamasdan. Tanlamasdan shunday qilsa ketaveradi, lekin ichidan tanlab olsa 100 ming so'm plus, 100 ming so'm minus. Mana. Akalar qo'ylar zo'r ekan lekin. 1 million 900 ming so'mdan bir joyga hammasi narsa xayr qilib berasizmi? Xayri ham bor. Hali aytganimizga sotmaymiz, ozgina xayri bor. Akalar endi ham zo'r bo'ldi, olinglar mana. Rasa oladigandan yana bir hafta 10 kundagi shular ham akalar 22 ga chiqib oladi, deymanmi? 22, 23 ga chiqadi mana shular bir hafta mana charchoq chiqib ozgina mana o'zini qo'yib yuborsa hozir dalalar ochilgani uchun bular o'zini og'zini buni qanchaga berasan ya bonus qilib olasizmi uni mana ona salom abdin telefon qilsa xudo xohlasa kelishamiz boshqa narsa kelmaydi ham jonivor sporti ham boshqa narsa 1 million 900 ming so'mdan bir joyga bo'lsa xudo xohlasa akalar dastavkasini Samarqandgacha qilib beriladi qo'ylarni yeb ichgan 10 kunga garantiya beriladi kelaverasizlar mana dam olish kunlari to'g'ri kelyapti shanba yakshanba kelib ko'rib shunday tanlaysiz ko'zingizni oldi yuklab beradi qo'ydab ketaveraz akalar mana menga mana bunday qilib turib menga bonusi yoqdi tanlasa 100 ming plus yo 100 ming minus bo'ladi tanlab olsa ha bunday keladida o'rtasidan mana shudan shunday bo'lib turib shunday bo'lsa tanlamasdan 10 tami 12 tami farqi yo'q 12 tami 7 tami o'tdimi shu optimdan qolib ketaveradi ana akalar zo'r gap yo'q akalar kelaverasizlar xudo xohlasa keyingilarni ko'ramiz sovuqlari udarlari kelibdi akalar mana jonivorlar turib shunaqa bitta haydayin chiqqanimiz oldidan olay bularni toza hisoblaga sovuqlar zo'r ekan ha 10 tami 10 dona 10 dona kuzga qochadi bular akalar qo'ylarni qarang ana shu zo'r ekan 7 oylik bora bular anvarjon 7 oy tepasida 7 oy tepasidan to'qlikka kelib qolibdi o'zi garbinozni qarang akalar buni ham 25 kilo oshiqroq aylanaveradi qo'chqorga o'xshaydi kallalari ham akalar bolani ham zo'r beradi xudo xohlasa yirtib yuboradi mana shu qancha qilib berasiz bularni bularda 24 dan kami bor 24 qimmat do'stlar esa yo'lida qiling 24 emas qo'yga ham bir videoni qarating sajja yo'lida qiling 24 bo'ldi 22 dan ana endi o'zizga keldi 100 ming 50 ming bas 22 dan 2 million 200 dan 2 million 200 ming so'mdan 2 million 200 dan bir joyga bo'lsa beraveraman qo'yni ham ko'ring qo'ylar uzun ekan shu qovurg'asi ham dumbalari ham uzunligi ham garbanoz yoqdi menga kalla tuzilsa
qo'chqarga o'xshaydi, do'ngbashinaga hammasi. Eng zo'ri ishtahasi zo'r bo'ladi. Mana qo'yinglar akalar. Sog'liq qilib olaman deganga tavsiya qilinadi. 2200 dan qaygacha Toshkentgachami, Samarqandgachami? Samarqandgacha yetkazib beraman. Brenda. Hammasi Samarqandgacha. Brenaga hammasini quloqdan uchidan, o'ng quloqini ham, chap quloqini ham olib qo'yibdi akalar quloqdan. Qo'ylari zo'ri. Quloqlari uzun akalar bularni faqat qirqib qo'yganda. Qulog'i gap kirmagancha ozgina uchidan keskanman dedi cho'pon. Mana dumbalang qarang ularni jonivorlarni. Zo'r, tavsiya qilaman bir kishini qo'y xudo xolasa. Keyingisi qo'chqorlarim bular? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor, puli yengillardan. Buni yana vabshe yengilib qo'yaman deyishdi, hozir ko'ramiz. Bular ham 2 dan pastda bo'lar-a, xudo xolasa. Xudo xolasa 2 dan pastda. Bo'ylari lekin akalar 2 million deb qo'ylar deb pastda. Boshlashura, prosta bular sal-sal badani kamroq. Badani yupqaroq, dingichkaroq. Bo'yi kam emas. 15 kilo 20 kilo farqi bilan tug'ilganlarida. Bani 22 ta. 22 ta qo'zi qo'chqorlar akalar. Bo'ylarini 70 plusga minusga olasizlar. 70 plus minusga olasiz. Ha. Mana bitta ikkita kichik narsa ham bor ekanda mana. Onlar akalar 70 dan baland, mana mana shular 70 dan baland bo'ylar. Ularda ham oldi 6 oylik deb o'tib qolgan. Kichik narsa ham o'sha 5 oylik. Qornini qarang bular. Yorilaman dedi mana jigarlarga. 2 dona, ha? Qanchadan qilib berasiz ularda? Anvarjon bir joyga bo'lsa mana. Bir joyga bo'lsa boya aytdim-ku, 2 ni pastida sotaman dedim-ku. Bir joyga bo'lsa 18 dan beraman. Ha. Samarqandgacha buni ham dastlabki. Zo'r narx bo'ldi. 1 million. Lekin ichidan tanlab olishga boya o'shanda 100 ming pulingiz, 100 ming minus. 19 dan tanlab olasizmi? Tanlab olaversin. Bittami? 19 dan zo'r. 17 dan 3 ta chiqarib beraman. 17 dan 3 ta ham chiqarib beraman. 17 dan 3 ta kichinasini 19 dan o'zingiz tanlab oling, 1 million 800 dan optimga. Ha? 1 million 800 ming so'mdan optimga ekan. Akalar hammasi qo'chqor. Bir haftaga bulardan yeb ichishga garantiya. Samarqandgacha olib borib beriladi. Ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Jonivorlar dik ekan, dalani qo'ya haqiqatgilar. Dalani bir burchaga qo'yib yuborsa, xudo xolasa bundan bag'i yer ochilib qoldi. Kuzga mana shu qo'zilar katta-katta qo'yib beradi. Hech bo'lmadi deganda 100 dollardan tashlaydi-da. Tashlaydi, 3 oyda yem bermasa haydab boqsangiz ham 100 dollardan tashlaydi, xudo xolasa. Nomerni bering bo'lsa, Anvarjon. 97lik. 97lik. 370. 370. 27 27 27 27 88lik. 88lik. 130. 130. 97 97 97 97. Bozor olamdan desa yo'lda bor, ha? Xudo xolasa xayri bor. Xayri bor. Sizdan olganmiz deb turib, hasillat like turishaveradi, xudo xolasa. Ketaveriz. Ishqibozlarga jo'natib, gruppalarga tashab qo'ydim. Omon akalar sog'liqlar tavsiya qilaman. Sog'liq so'ragan juda ko'p, bunaqasi kamdan-kam keladi. 10 ta bir xilda g'ashchi go'zallardan uni qarang. Akalar kuzga qochadi mana shu sog'liqlar bor, kuzga tirsillab qochadi. Chiqaring uni Instagramga olaylik. Shu akalar sog' bo'ylar, hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ylar. Layhda tirsillatib urib turasizlar akalar, sizlarga arzonlarni chiqarishda xudo xolasa harakat qilamiz.